Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun mana yangi video chiqaryapmiz. Bugun ushbu videomizda Mamnixonga ajoyib bitta qurilmani obzor qilib ko'ramiz. Bu qurilmani ajoyibligi bilasizmi nimada? Buni narxida. Buni narxi bor yo'g'i 350 ming so'm. Bezprovodli mikrofon, telefonlar uchun. Bu telefonlarimiz faqat masalan Type-C uchun, Type-C bor telefonlar uchun. Menimcha hozir hamma telefonlarda o'sha Type-C yaqinda anonsirut qilingan iPhone 15 ham Type-C portiga o'tdi. Xo'sh, bu mana shunaqangi qani arzon mikrofonimiz nimalarga qodir? Shuni bir sinab ko'ramiz. Birinchi buni распаковка qilamiz. Hozir qisqacha sizga tanishtirib o'taman. Bu Greenline degan firmaniki. Qanaqadir Xitoyda firmasi menimcha. Xo'sh, bu yerda wireless mikrofon, ya'ni bezprovodnoy mikrofon Type-C uchun deyapti. Частотасы 2 4 GHz'da, bu razmerleri ve rengi kora. Şimdi kanı hız sıfatını kuramızda kandı iken. Birinci bunu распаковка kıvalıyla. Ta-da-da-dam dedik o. Hoş bir de mi bu bizde? Kattık kırgan iken. Aha, tushunarli. Menimcha ana shu bo'lsa kerak qurilmamiz. Xo'sh, buni keyin ochamiz. Yana nima bor ekan korobkamizda? Dokumentatsiya bor. Xo'sh, qutichada nima bor ekan ko'raylikchi. Type-C kabel. Bo'l, boshqa hech narsa yo'q. Hayır, bunu şöyle akuratına kısıp koyalımız. Hoş, bir de instruksiyamız bu. Ben bir kurs yaptı. Powerbank game ulusu bu adı benimce. Powerbank kurs atıp koyuptu. Yani zaret yakılışçımdı. Hayır, bunu sanki kıyıp koyalımız. Hoş, bu kutumuz şimdi kandaya açıladı. Hemen bir daha açılıyken olur bana. Bu Priomik bu. Ko'rinishdan yomon emas, chiroyli o'xshaydi. Menga yoqyapti hozir. To'g'risi. Xo'sh, mikrofonchani o'zini olamiz. Bu mikrofonimiz. Bu qistirib qo'ygichi. Bu yerdan bu zaryadka olish joyi. Bu o'zi ham zaryadka, nima deydi, zaryad qiladigan qurilma hisoblanadi. Yomon emas. Mana shu mikrofonchamiz. Mana bu yerda mikrofonchasi mana shu yerda joylashgan. Endi bunu smartfonga ulab, qani ovozni qanday yozadi, bitta sinab ko'rishimiz kerak. Do'stlar, bizda hozir mana bitta smartfonimiz bor, mana shunga ulab ko'ramiz mikrofonchani. Xo'sh, buni mana bu svetchasi bor, mana shu svetchasini oldinga qilgan ma'qul. Mana shunday qilib oldiga qo'yib ulaymiz. Hoppa, kirdi. Svetchasi yonib uchyapti. Endi bu mikrofonimizda ham mana bir knopkasi bor, mana shu knopkani 3 sekund bosib turish kerak ekan. Mana bosib turdik, svetchasi yonyapti. Va mana bunda yashil svet yonyapti mikrofonda. Bu ulangan degani. Bunda esa har doim mana shu qizil svet yonib turar ekan. Bittasida yashil, bittasida qizil. Bu ikkalasi o'sha bir-biriga ulanganligini bildiradi. Agar ulanmasa, mana bu mikrofondagi yashil svetcha qizil yashil bo'lib yonib o'char ekan. Instruksiyasini o'qib ko'rdim. Xo'sh, endi bu telefonda bitta video zaps qilib sinab ko'rishimiz kerak ekan. Ovozni qanday yozarkan. Xo'sh, do'stlar, mana hozir sayohatga chiqdik. Velosipedda, toza havoda. Hozir mana mikrofonni ulab oldim. Ovoz hozir to'liq mikrofonda zaps bo'lyapti. Mana shu shamolli havoda qanday zaps bo'layotganini ko'rishingiz mumkin. Endi men aytolmayman hozir ovozi qanday zaps bo'layotganini, chunki eshitish imkoniyati yo'q. Buni albatta hozir uyga kirgandan keyin kompyuterga qo'yib eshitib ko'ramiz ovoz sifati qanday yozilganini. Mana endi do'stlar, hozir mana bu bir istirohat bog'iga keldik, parkka keldik. Tinchgina joy. Yani shu yerda mana ovozni zaps qilyapman.
telefonga. To'g'ri soz telefonni almashtirdim. Bu boya ko'rsatganimdek Samsung A14 telefonu emas, bu hozir Samsung Galaxy A53 ni uladim. Hozir men mana shunday mikrofonchani, petlichkani ulab, ovozni zabt qilyapmiz. Xo'sh, shu ovoz qanday ishlayotganligini o'zingiz eshitib ko'rishingiz mumkin. To'liq hozir ovoz mana shu petlichkaga zabt bo'lyapti. Solishtirib ko'ramiz. Hozir ovoz to'liq mana shu hozir mikrofonga zabt bo'lyapti. Ya'ni mana shu green line, yashil share degani ekan. Yashil share mana shu mikrofonga zabt bo'lyapti. Hozir mikrofonimizni o'chiramiz, USB portdan olaman va telefonni o'ziga ovozni zabt qilamiz. Mikrofonni o'chirib qo'ydim. To'liq telefonga zabt bo'lyapti ovoz. Masofani ham mana shu bir xil masofada ushlayapman. Ovozni o'zlaringiz solishtirib ko'rishingiz mumkin, qanday chiqayotganligini, qanday ovozda umuman ovoz tovushi qanday eshitilayotganligini o'sha ikkita mikrofonni, ya'ni telefonniki bilan mana bu Green Line mikrofonimizni bir-biri bilan solishtirib ko'rishingiz mumkin. Hozir do'stlar, yana bir test qilamiz. Ovoz telefonga zabt bo'lyapti, telefonni o'zini mikrofoniga. Hozir shovqinli joydaman, ko'chada. Men oldimda katta ko'cha bor va mashina o'tyapti. Xo'sh, mana eshitib ko'rishingiz mumkin-da, ovozim qanday zabt bo'lyapti. Mana shunaqangi shovqinli joyda qanday bo'ladi? O'zingiz mana hozir eshityapsiz. Endi bironta bir she'r aytib beray deyman-u, she'rlar ham esda yo'q-da. To'g'risi. Endi hozir mikrofon dolaymiz. Green Line mikrofonimizni ulab ko'ramiz hozir. Mana do'stlar, endi mikrofon doladik. Green Line mikrofonimiz uladik. Hali ham shovqinli joydamiz. Mashinalar o'tib qaytib yotibdi. Eshitamiz, eshitamiz ovozni. Ovozim chiqayotganini ko'rishingiz mumkin. Oldindan bitta mototsikl ham ketyapti. Menimcha ovozim yomon chiqmayotgan bo'lishi kerak. Jonim fido O'zbekistonga. Rimni alishmasman beda poyanga. Degim keladi-yu, lekin qiyin masalada baribir. Hozir do'stlar, men mana bu instruksiyasini o'qib ko'rdim. Mana bu yerda instruksiyasi yozib qo'ygan ekan. Men power bankni ko'rsatgan. Mana bu priyomligimizda batareyka yo'qda. Bu shunchaki priyomlik batareykasiz. Bu zaryadkani mana shu Type-C portiga ulangan vaqtida ishlaydi. Uzib qo'ysangiz ishlamaydi. Keyin mana bunda ham Type-C porti bor. Agar misol uchun siz syomka vaqt telefoni zaryadi o'chib qolsa, mana shu Type-C port orqali power bank yoki zaryadchikni ulaysiz mana shu yerga. Keyin bu primoy telefonga zaryadga berishni boshlaydi ekan. Shunaqangi funksiyasi bor ekan. Endi bu ham qanaqadir bir yaxshi tarafi bor. Masalan, uzoq vaqt siz misol uchun primoy efirlar qilayotgan vaqtingizda telefoningizda agar telefoningiz zaryadi o'tirib qolsa, mana shu USB port orqali primoy telefonga ham zaryadga beraversa bo'lar ekan. Bu mikrofonlarni men to'g'risi masalan endi ishni boshlayotgan blogerlarga tavsiya qilgan bo'laydim. Endi yangidan ishni boshlayotgan blogerlar uchun juda ham yaxshi arzon variant deb o'ylaymanda. Masalan, to'g'ri Saramonic yoki Holy Land degan brendlar bor. Endi ular bilasiz juda ham qimmat. Kami 100-150 dollardan boshlanadi u mikrofonlari. Anchagina qimmat turadi. Bu ham menimcha ovoz yomon emas. Anchagina endi chidasa bo'ladi-da. Normal. Misol uchun telefon o'zini ovoziga qaraganda mana bunday mikrofonni yozganingiz ma'qul. Umuman telefonni o'zini mikrofoni bu endi umumiy ovozni zabt qilish uchun mo'ljallanganda umumiy u siz masalan tashqaridagi har xil hamma ovozni zabt qilaveradida, sizda alohida o'zingizni ovoz zabt qiladi-yu, lekin ortiqcha shumlar bilan zabt qiladi. Bu mikrofonimiz esa mana bunaqangi petlichli mikrofonlar o'zingizni ovozingizni alohida zabt qilish uchun albatta kerak. Agar siz o'sha bloger bo'lsangiz, ishni endi blogerlikda boshlayotgan bo'lsangiz, albatta mana shunaqangi sifatli ovozi sifatli chiqishiga e'tibor qaratish kerak.
Xo'sh, qisqacha gina bugun obzorimiz shundan iborat. Agar yoqqan bo'lsa, marhamat, internetdan izlab, magazinlarda ham bor bu mikrofon. Shunchaki chiqib qoldi, qisqib oldimda. Sizlarga bitta video obzor qilib beray dedim. E'tiboringiz uchun rahmat.